İctimoiy tarmoqlarda Samarqand shahridagi ko'chalardan birida itlar maktabga borayotgan bir bolakayga tashlanganligi, ko'p vaqt o'tmasdan taksi haydovchisi yordamga kelib, itlarni haydab yuborganligi lavhasi ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Xo'sh, aslida holat qanday sodir bo'lgan? Holatga aniqlik kiritilganda, mazkur holat 8-iyul kuni Samarqand shahrining Nabiyeva 4 ko'chasida sodir bo'lganligi aniqlandi. Uyiga qaytayotgan bolakayga shu yerdagi daydi itlar hujum qilgan. Holatni shu yerdan o'tib ketayotgan taksi haydovchisi ko'rib qoldi. Mashinani to'xtatib bolakayga amaliy yordam ko'rsatgan hamda itlarni quvib yuborgan. Mazkur holat yuzasidan o'rganish ishlari olib borilmoqda. Hozirda bolakayning ahvoli yaxshi. Itlar ushlanib karantin tartibiga olingan. Mutaxassislardan olingan ma'lumotlarga ko'ra, hozirda lavhada bolaga hujum qilgan itlar veterinariya boshqarmasi xodimlari tomonidan olib ketilgan. Holat o'rganilmoqda. Agarda itlarning xo'jayinlari aniqlangan taqdirda ularga nisbatan qonunchilikda belgilangan tartibda choralar ko'riladi. Hurmatli fuqarolar, bu kabi holatlarga guvoh bo'lsangiz, obodonlashtirish boshqarmasiga yoki maxsus xizmatlarga murojaat qiling. Bu kun Chingiz Norqulov, Masha Bulashev, Samarqand.